Ramzan Qodirovnin qizini davlat rahbarining qizi va kuyovi kutib oldi. Avvalroq Checheniston davlat rahbari Ramzan Qodirovnin qizi madaniyat vaziri Ayshat Qodirova O'zbekistonga kelib, madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bilan uchrashgan haqida ma'lumot berilgandi. Ayshat Qodirovani Toshkent xalqaro aeroportida samolyot trapi oldida davlat rahbari Shavkat Mirziyoyevning kenja qizi Shahnoza Mirziyoyeva turmush o'rtog'i Otabek Umarov bilan kutib olgan. Shu kuni 22 yashar vazir sharafiga Hilton mehmonxonasida dasturxon yozilgan, konsert dasturi taqdim etilgan. Oqshomda Ayshat Qodirova uchun modalar namoyish ham o'tkazilgan. Ayshat Qodirova shuningdek O'zbekistonga tashrifi davomida madaniyat vaziri o'rinbosari Kamola Oqilova hamrohligida O'zbekiston davlat san'at muzeyi bilan tanishgan. Qolaversa vazir xonim Checheniston muftisi Saloh Hoji Mejiyev bilan Buxoroga ham borib, muqaddas qadamjolarni ziyorat qilgan.